Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xo'p, mana ko'chatlarimiz ildizlab qoldi. Bunga 5-kuni. Bugun 5-kuni bo'ladi. Mana bunga уже 6-kuni. Ozgina suv beramiz. Mana mikroklimatdan, xudo xolasa. Xo'p. Endi bu yerda ham shunaqa narsa ekanki, tanob olishda ham ozgina e'tiborli bo'lish kerak ekan. Agar e'tiborli bo'lmasa, pishmagan tanoblar olib ekilsa, hop, ildizlashi o'ta qiyin bo'lar ekan. Shunga iloji boricha pishgan tanoblarni olib, mana bizda ayollar ishlaydi. Ba'zilari biladi, ba'zilari bilmaydi. Hammasiga e'tibor berish qiyin. Ildizlamagan, pishmagan tanoblarni olib ekib yuborishgan, ildizlamay qo'ygan. Chunki shu paytgacha polni hammasi ildizlashi kerak edi. Hozir bizda ildizlagan ko'pi, o'ta ko'p ildizlagani ko'p. Уже ko'rayotgan bo'lsanglar, shu ko'tarilib ildizlar ba'zilarini 4-5 santimetrga borgan ildizlar. Xo'p, endi biz qilayotgan ishlar ilgarigi videoda ko'rgan bo'lsanglar, manunda, manun nimamizda, ko'chatimizda klonka edi. Agrovolokna yo'q edi. Klonkani olib tashladik, o'rniga agrovolokna qildik. Sababi nima? Klonkada hozirgi issiqligini hisobiga kuydirib qo'yar ekan barigini. Shunchalik salqin bo'lsa ham, lekin baribir kuydirib qo'yar ekan. Shuni hisobiga agrovolokna qildik. Mana uni o'zi ko'rgan bo'lsanglar, agrovolokna edi usti. Keyin uni agrovoloknani ustidan klonka edi. Hozir bu juda ideal darajada desak ham bo'ladi, zo'r turibdi. Ildizlari ham zo'r. Bu ham xuddi shunday. Hop, xudo xolasa hozir shu yerda bitta ildizni ko'ramiz. Qanchalik darajada. Hop, mana bunisini olsak. Ildizlari yaxshi 4 kunlik, 5 kunlik atrofida. Yana bu hali u sentyabrgacha ildizlar zo'r o'rab, juda ideal darajaga keladi, xudo xolasa. Xo'p, qilayotgan ishlarimiz shunday. Ko'chatxonamiz to'ldi почти. Yana ozgina qolgan. Bu taraf Kleri, ikkala tarafi, bu tarafi Alba, shay o'zida 30 mingta oshora ko'chat bor. Bizni kuzatishda davom eting do'stlar. Qilayotgan ishlarimizni qo'yib boramiz. Kimgadir manfaatli bo'ladi inshaalloh. Kommentariyada fikringlarni yozinglar. Kim nima ish qilyapti, kim qanday ko'chatlar olib boryapti. Fikr almashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.